Audio Jungle. Audio Jungle. Tayyorlar iyiydi. Oldu mu? Vurdun mu kuşunu? Ah, baxt olsunlar. Hoca qarısınlar, hizmetleri buyursun. Siz turun qaraydi. Hemmeninden tapqan shunday to'ylarga buyurursun. Baxtli bo'lsin. Baxtli bo'lsin, aman. Odamlar aytdimi yuqorida? Kun ochilib ketsin. Xudoga ochilishdan Ziyon ko'p bo'lsin. Baxtli olsunlar. Ha? Xudoga ochilish Choy deydilar endi xudo xolasa. Shu yoshlar baxtli bo'lsin xudo. Voy voy. Shunday demasang bo'lmaydi, to'g'rimi? Yap qo'y. Yap qo'yaversa, tiyinlab yap, bo'lsin. Mottanlab tursin, tiyinni cho'p tursin. Ochilib bo'ldi, avtojonlar bu. Sim sim. Gazni tig'ib ol. Laqirdatib turganini ko'rgan. Qaynatib tushirsin ha, barqachon. Men qaynatib, qaynataman, yettiraman deyverasan. Lan tutma. To'ylar o'ndan bo'laversin. Yoshlar baxtli bo'lsin, katirgan kelinimiz oyog'iga yarashsin. Xizmatlari buyursin, o'zlaridan ko'paysin. Hamisha yaxshi kunlarni qatnashaverdik. Şu yaşlar baxtlı olsun. Uzaq yaş görüp oğul kızları köptüm. Beş toylarında oturacağız. Buldun mu? Коробка ko'ylak bering mi? Ichga kitob qo'yasizlarmi shuni yaxshimi? Bak. Modamaldan halinden Ichga kirgizib beraver. Ha, rahmatjon. Shaqqamsan, sog'liq yaxshimi? So'rasam. Kim? O'rozmet, Normet. Ha? O'razmetmisan? Tushunmadim. Yo'q, yo'q, kim edi bu? Assalomu alaykum. Yo'q. Bormadimmi yo qo'shlar kimdami? Baxtli bo'lsinlar, o'nib o'ssin, xizmati buyursin. Baxtli olsun, o'nib o'ssin. Saparmatning boshlagan to'ylari o'ngina bo'lsin. Kiyatırgan kelin ayağı yarashib, şu xo'jalikqa gücümde, shay yuzunda meva vermez, Allah taolo miyasar. Hammangdan shunday yaxshi bermak miyasar etdi. Bu yerga kelgan toza yillarimiz omad, foyda, barakatli yil bo'lmog'ini buyuradi. Hürmetli olmalı. Toylar o'ng'indən bo'lsin. Yaşlardan azı biçim versin, baxtlı bo'lsin, xizmeti buyursun. Men aytib berdim, men arxa uyda tushdim. Bir zat aytib ber, Yaşlar baxtlı olar Xudoyim, o'ng'ina boshlasin. Kelgan kelin baxtli davlati bilan kelgan. 19 yilimiz to'y yili bo'lib kelatir. Xudoyim axir necha yil to'y yili bo'lgan. Topganimiz to'ylarga nasib qilgan. Baxtli bo'lsin yoshlar. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin. To'y bilan boshlanyapti, to'y yili bo'lsin. Xizmati bo'lsin, hammanikida to'y bo'lsin. Siz ullusiz, yoshimiz ullu. Mana bugun chiqqanimiz hamda do'stimiz Saparmatlarning o'zlarini xonadonida to'y tomosha bo'lyapti ekan. Shu ikki yosh baxtli bo'lsin. Endigi shu yillar shu besh to'ylarni shu xizmatlari ota-onasina qolaversa biza qidirganlar bizga beradi. Endi yoshlar baxtli bo'lsin, xizmatni buyursin. Ibratli oila bo'lsinlar, baxtli bo'lsinlar. Shu yoshlar baxtli bo'lsin, kelinimizni xizmati buyursin. Kelgan kelin xizmati buyursin, baxtli bo'lsinlar. Eğer dehride şahu kemran oldun ne buldun? Kayser Cemşit misal Hakan oldun ne buldun? Eğer dehride şahu kemran oldun ne buldun? Kayser Cemşit misal Hakan oldun ne buldun? Aftab kebi alemde ayan oldun ne buldun? Yağmur idi bir felek aşyan oldun ne buldun? Yağmur idi bir felek aşyan oldun ne buldun? Zemin oldun ne buldun? Asman oldun ne buldun? Hazin oldun ne buldun ey? Şadman oldun ne buldun? Zemin oldun ne buldun? Asman oldun ne buldun? Hazin oldun ne buldun ey? Şadman oldun ne buldun? Yusuf kebi cihanda sahibi cemal olsan, ya mürşidi bir felek yatı ehlin olursan, şiir ilmede misalı bir dili kemal olsan, ne peyda ecel vakti bir zeban olursan, ne peyda ecel vakti bir zeban olursan. Zemin oldun ne buldun? Asman oldun ne buldun? Hazin oldun ne buldun ey? Şadman oldun ne buldun? Zemin oldun ne buldun? Asman oldun ne buldun? Hazin oldun ne buldun ey? Şadman oldun ne buldun? Ger dünyada bir seler senga ilmi luqmonni, ilming bilan tur yuzsang ger 100 mingtasan jonni, 101 toza qilsang bu e'tibor onni, 101 toza qilsang 100 gülü gülistonni, ne itibar kılgaysan bu rabat veyronni, ne itibar kılgaysan bu rabat veyronni. Zemin oldun ne buldun? Asman oldun ne buldun? Hazin oldun ne buldun ey? Şadman oldun ne buldun? Zemin oldun ne buldun? Asman oldun ne buldun? Hazin oldun ne buldun ey? Şadman oldun ne buldun? Başındaki ahmakta yaktığına melamet var. Hazır bul kıyametin erlezi alamet var. Başındaki ahmakta yaktığına melamet var. Qabr qiyomatdan har lahza alomat bor. Aldında sun nefes var, kabir var, kıyamet var. Aldında sun nefes var, kabir var, kıyamet var. Rabbim rahim eylesin, imanda selamet var. Rabbim rahim eylesin, imanda selamet var. Zemin oldun ne buldun, asman oldun ne buldun, hazin oldun ne buldun ey, şadman oldun ne buldun. Zemin oldun ne buldun, asman oldun ne buldun, hazin oldun ne buldun ey, şadman oldun ne buldun. Hazin oldun ne buldun ey, şadman oldun ne buldun. Boylikka kirilmagan, ishratga berilmagan, boylikka kirilmagan, ishratga berilmagan. Kun kelib egilmagan, bosh ko'rmadim yaronlar. Kun kelib egilmagan ey, bosh ko'rmadim yaronlar. Mağlup ko'rib aqlning, g'olib ko'rib jahlni, mağlup ko'rib aqlni, g'olib ko'rib jahlni, ko'zlarida g'ofilni, yosh ko'rmadim yaronlar. Gözleride gafılni, yaş görmedim yaralar. Nadanga şirik bulmak, salmış yürekke kıynak. Nadanga şirik bulmak, salmış yürekke kıynak. Bu işten hem ağır iş görmedim yaralar. Bu işten hem ağır iş görmedim yaralar. Aldım da kılıp hürmet, artımdan kılar gıybet. Aldım da kılıp hürmet, artımdan kılar gıybet. Bir çokum hem bir minnet, aş görmedim yaralar. Bir çokum hem bir minnet, aş görmedim yaralar. Ulfatni yod qilmag'in, shikastlab dard qilmag'in. Ulfatni yod qilmag'in, shikastlab dard qilmag'in. Hech kimga otilmag'in, tovush ko'rmadim yaronlar. Hech kimga otilmagan ey, tovush ko'rmadim yaronlar. Yaşlar baxtlı olsun. Kelinin, kâdıran kelinimiz baxtlı olsun. Xidməti bilsin yerge. Yurtumuz abad, tınçlıq olsun. Amma derədə suyumuz köp olsun. Həmmə vaxt şunday toyda yoldaş olalım sizlərinə. Əcədə. Amin. Baxtlı olsun şu kızlarımız, koşullarından koşullarına, oldu bitti. Şükürler, Mübarek toy mübarek, mübarek toy mübarek, toylarımız mübarek. Bugün şadiyanlık gündür, yaxşı günler mübarek. Mübarek toy mübarek, toylarınız mübarek. Barcha xursand to'y desa, mehmonlar qutlab kelsa, boshi yetar osmonga kim shu kunga yetsa, boshi yetar osmonga kim shu kunga yetsa. Muborak to'y muborak, muborak to'y muborak, to'ylaringiz muborak. Kutlu olsun toyunuz, yaxşı niyet oyunuz. Devran sürüp gününüz, toylarınız mübarek. Devran sürüp gününüz, toylarınız mübarek. Mübarek toy mübarek, mübarek toy mübarek, toylarınız mübarek. qil nozingni. To'yda aytaylik yana o'yinchi qil nozingni. Muborak to'y muborak, muborak to'y muborak, to'ylaringiz muborak. Mulkuna tebrik, il halkım teberrük. Kamulkunadır tebrik, il halkım teberrük. Tamaşalar mol bulsun, oyun makamı büzrük. Tamaşalar mol bulsun, oyun makamı büzrük. Mübarek toy mübarek, mübarek toy mübarek, toylarınız mübarek. Bugün şadyanlık gündür, yaxşı günler mübarek. Bugün şadyanlık gündür, toylarınız mübarek. Elimizning hurmatli otaxonlari, onaxonlari, mehribon opa singil, aka ukalari, do'st va qadrdon eldoshlarimiz. Mana bugun 60 qishlog'ida yana yangi yil kirish arafasida katta to'y, katta tantana bo'layotir. Albatta bugungi to'yimiz hurmatli Chovdir akamiz, Sanamjon opamiz, Saparmat Ro'zaxonlar xonadonida Ruslanbekdek farzandiga atalgan kelin to'ylardir. Ochiq bo'lsin almudom do'stlar dasturxonimiz. Yeb ichmoq nasib etsin mehmon ila noningiz. O'g'il qizing ko'p bo'lib yuzga yetsin soningiz. Elda topdingiz obro', omon bo'lsin joningiz. Har biringiz yuzga kirib, qo'sha qarring iloyim, oqtiq chovliqlar ko'ring bir-biridan muloyim. Turmushimiz farovon, baxtli yashashga qoyim. O'rozgul do'stingiz aytari, to'ylar bo'lsin iloyim. Azizlar, mana 2018-yil har bir xonadon uchun to'yli, pulli yo'l bo'ldi. Albatta 2019-yil ham shunday orzu istaklar bilan kutib olindi. Har bir xonadonda to'y, ajoyib to'ylar, farzand to'ylari bo'lishini biz Allohdan tilab qolamiz. 19-yil har biringizga omadli, baxtli, davlatli, rizqli to'y bo'lish yili bo'lishini albatta yana bir bor Xudo taoladan tilab qolamiz. Azizlar, har bir inson yaxshi umid bilan o'g'il o'stiradi, qiz o'stiradi. O'g'il qizlariga yuragida bor bo'lgan do'st va qadrdonlarni, qavm qarindosh, oshna yor do'stlarni yig'nab to'y berishni nihoyatda orzu qilib kutadilar. Mana Saparmat ukamiz hamda Ro'zaxonlar ham xuddi shunday istaklar bilan Ruslanbekdek farzand o'stirib, bugun Ruslanbekka kelin to'ylarini berayotgan ekan. Chovdir akamizning ruhlarini, Sanamjon opamizni, Ro'zajon sizni, Jumagul ammalari, Nazira ammalari sizlarni, Saparmat sizni bugungi eng baxtli kunlaringiz bilan barcha davradoshlar nomidan samimiy guldiroslar bilan to'ylaringiz muborak bo'lsin degimiz keladi. To'ylaringiz to'ylarga ulansin. Azizlar, har bir inson farzandini baxtli kunni ko'rib, shunday bir orzu qiladiki, to'yim chiroyli o'tsa, qanday qilsam shu to'yim bir ajoyib o'tar ekan degan orzu istaklar bo'ladi. Mana Saparmat bilan Ro'zaxon ham kecha kunduz shularni o'ylab, bugun to'ylariga yetib, hurmatli ustozimiz, elga sevikli, elga hurmatli bo'lgan Bobomurod aka Hamdamovning farzandlari, izdoshi, davramizga Faxraddin Hamdamovdek hurmatli san'atkorlarimizni taklif qilib to'y berotiri. Albatta to'ylar muborak bo'lsin. Faxraddin, qadamingga hasonat, 60 yili bir baxtli, davlatli el, mehnatsevar el, shunday bir baxtli kunimizga qadam qo'yibsiz. Qadamlaringiz o'ng'idan bo'lsin. 60 ta yoshlar katta bo'lib to'ylar beravergay. Faxriddin chiroyli ovozlaring bilan kelib, kollektiv birga hamisha to'ylarda xizmat etmoq albatta sana nasib etgay. Azizlar, ota izidan borgan o'g'il mana shunday voyaga yetdi. San'at deganni har kimga Alloh taolo beravermaydi. Xudo istagan, Xudo sevgan inson san'atkor bo'ladi. Chunki san'atkor elimizning yaxshi kunlarida, to'ylarida xizmat qiladi. Boshing Faxriddin to'ylardan chiqmasin. Qadamingga yana bir bor hasonat, to'ylar muborak bo'lsin senga. Butun 60 yili seni olqishlaydi, guldiroz qarsaklar bilan tabriklab qo'yadi. Qani bir qarsaklar bo'lsin aziz eldoshlar. Rahmat. Naqadar azizdir insonga farzand. Gohida shod bo'lib qo'ygin keladi. Qalbini qalbingga qilib payvand, ko'tarib fazoga uchgin keladi. Ne armon farzanding voyaga yetsa, mard bo'lib davrig'i olamga ketsa, har kim topganini elga to'y etsa, bor molu mulkingni sochgin keladi, farzandlaringga katta to'ylar bergin keladi. Aziz eldoshlar, boshlaringiz to'ydan chiqmasin. Ana shunday ajoyib san'atkorlarimiz kelib xizmatingizda bo'lishini biz albatta yana bir bor Alloh taolodan tilab qolamiz. Qabul qiling, tinglang, haz eting. Ina Faxriddin Hamdamov bugun xizmatingizda. Chiroyli ovozlari bilan to'yimizni yana ham fayzli, yana ham ko'rkam o'tkazadi degan katta umidimiz bor. Soz bilan suhbatni yolg'on demanglar. Otam ota bunyod bo'landa bordir. Obil Qobil onasining qarnida alar ham dunyoga kelanda bordir. Tinglang, Faxriddin Hamdamov kuylaydi. Rahmat, sog' bo'ling. Assalomu alaykum bugungi to'yning qatnashchilari. Yine toza yilni sırasında shunday sizlar bilan yaxshi ko'rishib turibmiz. Toza yilimiz yana yaxshi boshlanyapti. To'ylar bilan yurtimizda ham shunday to'ylar bo'laversin. Toza yillar hammangizga qutlu muborak bo'lsin, baxt omad olib kelsin. Shunday yaxshi kunlarda ko'rishish sizlar bilan ham nasib etsin. Yoshlar baxtli bo'lsin. Sabarmada bir to'ylar o'ngina bo'lsin. Yoshlar qo'sha qarasinlar, baxtli bo'lsinlar, ko'ngillar yaxshi orzu niyatlarini etsinlar. Shu gelinim qadamlari yarashsin, davlat sho'rashib yegan bo'g'ay qadamlarini. Xudochiliklar abadiy bo'lsin. Endi kelish vaqtlar beshik to'ylarni yetirsin. Yurtimiz tinch bo'lsin, hamma shunday yaxshi kunlarda ko'rishmak nasib etsin. Sizlarning uylaringiz ham shunday yaxshi kunlar bo'lsin. Shu Sabarmat bilan borib xizmat etish nasib etsin bizlarga. Poydevor bo'lsin xonadon uyning, poydevor bo'lmasa devor omonat. Avval ko'ngil qo'ymay boshlama to'yni, sevgisiz oila ro'zg'or omonat. Avval ko'ngil qo'ymay boshlama to'yni, sevgisiz oila ro'zg'or omonat. Omonat, omonat, takrar omonat, sevgisiz oila ro'zg'or omonat. Hiç yotga qolma, otini yomon deb piyoda qolma. Ortga qalma, yoringdan bor foyda, qushlar omonat. Omonat, omonat, takrar omonat. Yoringdan bor foyda, qushlar omonat. Bugün kılar haçan, bugünkü işni bermaydi qaytadan ömürni, yoshni. Gelmegi bir zaman güzakni, qishni. Bu yoshlik chog'lari bahor omonat. Omonat, omonat, takrar omonat. Bu yoshlik chog'lari bahor omonat. Qasamni bilan dam ichma, xiyonat qilingan vatandan quchma. Har nadan kechsang ham vatandan kechma. Bevatan insonga vatan omonat. Omonat, omonat, takrar omonat. Bevatan insonga mozor omonat. Eğer güven nazar nazar salsalar, sıra gönlünüzge gelmesin melam. Bir gün gözden küzeyese gelmem. Dostu yar amanet, didar amanet. Amanet, amanet, tekrar amanet. Dostu yar amanet, didar amanet. Dost yar amanet, didar amanet. Oğlum içi sen kebi taht üzre sultan görmedim. Oğlum içi sen kebi taht üzre sultan görmedim. İşkin içi bir senin di çeşme giriyan görmedim. Kâmetin dağı ara, kâmetin dağı ara, seni kırama görmedim. Ben seni işkinde içeride devran görmedim. Geçtim alemde sendik, davan görmedim. Sarg'ayib so'ldimki bo'ldim qahramon. Xo'p yarashmish boshda qalbog'iga gulgul chapon. Oshqi zorim mana ko'rsat yuzingni er safon. Yashnitib olamda sendek mohtobon ko'rmadim. Şem özünün kuvveti bu tende dermanım olur. Sap çekip çivrileri öldürmem kanım olur. Cana gözün yaykaşın esir edip canım olur. Zülfleri yeni ona fıtrat kanım anım olur. Geçti tıp oğlum desendik tavan görmedim. Bir el bilen ismin yazar ben her zaman. Mübarek de cemali kaşlerin hüsnü keman. Saatlam tayyada düşse örtener ben her zaman. Bir nefes ismahın nun bile kıldım tamam. Geçti tıp oğlum desendik tavan görmedim. Geçti tıp oğlum desendik tavan görmedim. Kuşlar mezar bulmasa, sevgiye ikrar bulmasa. Kuşlar mezar bulmasa, sevgiye ikrar bulmasa. Yürek bağrın xonga to'lar, yoring vafodor bo'lmasa. Yürek bağrın xonga to'lar, yoring vafodor bo'lmasa. Hushtor demazor bo'lmasa, sevgiga iqror bo'lmasa. Yurak bag'ring xonga to'lar, yoring vafodor bo'lmasa. Yurak bag'ring xonga to'lar, yoring vafodor bo'lmasa. Biyudadır mehring senin, mehri agar bor bo'lmasa. Biyudadır mehring senin, mehri agar bor bo'lmasa. Har sohada har doimo sana madadkor bo'lmasa. Har sohada har doimo sana madadkor bo'lmasa. Hushtor demazor bo'lmasa, sevgiga iqror bo'lmasa. Yurak bag'ring xonga to'lar, yoring vafodor bo'lmasa. Yurak bag'ring xonga to'lar, yoring vafodor bo'lmasa. Düşmegin zinhar üstüye, edebli huş yar olmasa. Düşmegin bo'lmasa, sevgiga iqror bo'lmasa, yurak bag'ring qonga to'lar, yoring vafodor bo'lmasa, yurak bag'ring qonga to'lar, yoring vafodor bo'lmasa. O'tgan hayotimdan nasud, nomus bilan bo'lmasa, o'tgan hayotimdan nasud, nomus bilan bo'lmasa, sayfi kamolat bo'lmag'ay, nomunosib yor bo'lmasa, sayfi kamolat bo'lmag'ay, nomunosib yor bo'lmasa, Hushyor mezor bo'lmasa, sevgiga iqror bo'lmasa, yurak bag'ring qonga to'lar, yoring vafodor, yurak bag'ring qonga to'lar, yoring vafodor bo'lmasa, yoring vafodor bo'lmasa. Ben küllüm neylersen gezdin cihan içinde. Ben küllüm neylersen gezdin Giren gelin ayağını yarasın, uzağına quvandırın, xidməti buyursun. Ha, yine birden birden. Saparmətli axçı gördüm. Çanak, çanak boş olsa zaten. Boşa taraf verme ya. Yurtumuzda tınçlık olsun. Ben baktırık. Her bir insanın toyunu, yüce toy olsun, toy yapılmaz. Ben çanak. Çanak buyur abi. Hadi abi. Ben baktırık. Yine bir tane var. Oldu oldu ben. Ben uzakta. Yardım bayram olsun. Oldu mu? Oldu mu? Sen dünya olup yürersen, ta içinde dem vardır. Dem içinden çıkacak, başında yüz gam vardır. Doymaz gözün dünyada, durmuş olmuş vardır. İyi bir akıl aldımsa, senden akıl vardır. Dünya küngül vergen, kalar ziyan içinde. Baktım kulu aldanma, yalan dünyaya bezenim. Ömrünü çok iyi, şimdi yalan şani. Ecel yatar yanında, okuyayım gezenim. Meşe cuma. Rahmat, rahmat. Alın alın. Kanalda ortasında var, sakıp kaldı o yerler. Öyle. Ayakta düşüp kaldı. Dedim alacağız. Kim aytvoradi? Al. Kamera keldi. Bormi? Aytdi, aytdi bir chetda. Aytasan. Bak beray. Halalla bitti. Ey sattılar. Sattırattan düşür. Sattırat varma. Aman gelsin şu kelinler. Hemen sattırat. Aybek aytmadı işime. Hemen sattırat o ercik. Bak bunda turg'ani Kamera çekip ketdi, oldi qo'ygan. Bizi xonlar verdin, bizi xonlar verdin. Hey, alındı, alındı. Endi to'xta gaplaymiz hozir. Xalqim uchun, Hey, mana bir chetdan gaplaymiz. yurdim uchun, Ama kim bu sana? Sana kim bu xalq? Kim sana? Qaynag'ang bor, kim? Bacha? Ay, bacha qo'shib qo'yli bu, ne? Büyük arxadan verdin. Davqom so'z aytibdi, gapirib turadi. Baxtli bo'lsinlar. Aytmaydi, kamera. Anaqa o'tib Xonları, xo'sar sen, xo'sar. Sensin Türkmen döner arkadan. Yüzümle artırdın sen şiarı. Yüzümle artırdın sen şiarı. Hemikinde toy olsun hemşe, bahtlı olsun. Kart kadar şurver özem. Öpkene bilmez misin? Bahtlı olsun yaşlar. Bahtlı olsun yaşlar. Vardın mı? Zoranı tanımaz. Bu işte var. Kolonkadan yorib turibdi-da. O'zim bo'laymi? Yomon o'ynaman lekin meni. Qanday yomon. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibete lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulih Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbena zinni menzilini mübarek ente hayrul munzilin. Allah subhanahu ve teala şu xonadonning to'ylarini qutlu mübarek qilsa, keltirgan kelinsi boshi ochiq bo'lsin, tillari yumshoq bo'lsin, qo'shqonlari bilan qo'sha qolsin, o'zlaridan ko'paysin. Her kim topganlar shunday to'ylar bo'lsin. Amin Rabbil alamin. Ortaklar, İslam aytib Ramazan bir iki cüp müzik açsınlar, oynayacaklar var eken. Cebristemlerden asla demedim da adamam. İndirmem hasen eyley, desen şadaman eman. Gelin dilezgi oyna bezetem. İstesen İstanbul güce sazetem. Qara shulay bir yiber. Bahodir. Ha. Kempiri o'tir, kempiri Türk'te berim. Türk'te bu. Türk'te şuruki. Onu bir şey dedi bu, onu bir. Polat bire diyelim. Son yine bire diyelim. So'zlab shirin tilagan oltin yegan ey do'stim, so'zlab shirin gulagan. Gulzorin istasang man g'arib bulbula. Ya Mestana mestana. Ala ala gel, yanımız bu yazalı. Ala sana ala gel, ala göz gel gel. Kara göz gel gel, ala göz gel gel. Kara göz gel gel. Rahmat, sog' bo'linglar. Mana boqish fotiyasini aytaver. Amin. Yaxshilar baxtli bo'lsinlar, qo'sha qarisinlar. Ko'ngildan yaxshi orzu niyatlarni etsinlar. Sizlar bilan ham shu yaxshi kun deb ko'rishamiz. Sog' yuringlar. Boshingiz to'ydan chiqmasin. Yurtimiz tinch bo'lsin. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azaban nar. Bi rahmatika arhamar rohimin. Sog' bo'linglar. Rahmat. Alma men bir şey. Mana ko'zingiz oydin, ovoz olib keldimi? Ova, ova, ova. Toylar mübarek, yar canım. Toyana Ey rahmat Faxriddin. Xudoyim boshing omon bo'lib 60 to'ylarga kelavergaysan, san'atiga parvoz tilaymiz. Otangning izidan borib martabang baland bo'lishini Allohdan tilab qolamiz.